Assalamu alaikum ve rahmetullah. Müslümanlar İdaresi, dolar aşı, narxlar kımmatlaşı, günahlarımız sebeplidir degen narsa elan kılıptı minber.uz saytida. Birinciden dolar aşı, yoki narxlar kımmatlaşı, bunlar iqtisodiy ve kısmen siyasi mavzular. Müslümanlar İdaresi, iqtisodiy yoki siyasi mavzularda eğer biror bayonot beradigan bo'lsa, nihoyatda hayratomuz bayonotlar beradi doim. Konkret va real voqealarni g'ayri-konkret va g'ayri-real sabablarga bog'laydi. Masalan, dollar oshishi degan mavzu qancha so'm edi va qancha bo'ldi? Bu trend qayerdan qayoqqa qarab o'syapti yoki pasayapti? Bular aniq fanlarni mavzusi. Dollar oshishi bütün dünyada bo'layotgan voqea hozir. Amerika Federal Reserve Markazi Trump'ın bütün yugurib yelishi shu dollarning qiymatini saqlab qolish. Chunki geosiyosatda turli qarshi oqishlar bor. Masalan, bir qator kuchli iqtisodlar dollarsiz o'zaro valyutada ayirboshlash to'lovlarga o'tishyapti. Xitoy, Eron, Yevropa, Rossiya, bular masalan Braziliya, Hindiston, BRIC degan to'rtlik. Bular iloji boricha dollardan qutulish, aniqrog'i dollarni ta'siridan qutulish harakatiga o'tgan. Bu ancha vaqt bo'ldi bunga va iloji boricha o'zaro oldi berdilar to'lov ishlarini ya rublda yoki yuanda yoki yevroda ana shularda olib borishga harakat qilyapti. Bu nihoyatda ulkan iqtisodlarni dollar bog'liqligidan qutqaradi. Bu albatta dollarni qadri qiymati tushib boradi. Shuning uchun qarshi hamla kerak bo'ldi. Shuning uchun Trump keltirildi. Trump butun dunyoda tujjor sifatida ma'lum. Butun dunyodagi eng katta milliarder tujjorlardan biri. Undan oldin masalan Obama keltirilgani Bush boshlagan ikkita urushdan keyin global resessiya nimadan krizisdan qutqarish uchun keltirildi. Urushni to'xtatish va krizisdan olib chiqish ikki davrda buni qila oldi yoki qila olmadi. O'tdi endi uni davri. Hozir endi Trampning keltirilishining sababi ham shu. Dollarni global inqirozdan qutqarish. Butun harakatlari ana shuning uchun bo'lyapti. Va buni ta'siri baribir ham O'zbekiston kabi 3-chi dunyo deylik yoki endi rivojlanayotgan, aniqrog'i rivojlanmoqchi bo'lib turgan davlatlarga ta'siri baribir ham bo'ladi. Endi u joydagi mahalliy xalqqa buni bog'lash, mahalliy xalqni gunohlariga bog'lash bu nihoyatda insofsizlik. Gunohlarimiz sabablidir emas. Dollar egalarini gunohlari sabablidir desa to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni Amerikadagi puldorlar, o'sha dollarni haqiqiy egalari, ular yer yuzidan hayotda ko'p gunohlar qilgan, masalan, musulmon dunyosiga qarshi yoki boshqa xalqlarga qarshi. Shuning uchun ular dollardan voz kechyapti va dollarni qiymati tushyapti. Bir jihati bu. Xo'p, ikkinchi qismi narxlar qimmatlashishi gunohlarimiz sabablidir. Narxlarni qimmatlashishi o'z-o'zidan stixiyali tarzda, xaotik tarzda sodir bo'lmaydi. Narxlarni konkret insonlar qimmatlashtiradi. Masalan, benzin narxi qimmatlashdi degani buni konkret insonlar ko'taradi. O'sha narxlarni belgilovchi kishilar ko'taradi. Narxlarni belgilovchi tashkilotlar ko'taradi. Ana ular ko'tarishini sababi ham o'zlarini iqtisodni eplay olmasligi, ya'ni yumshoqroq aytsak, iqtisoddagi muvaffaqiyatsizligi sababli bo'ladi. Shuning uchun kirimdan ko'ra chiqim ko'payib boraveradi. Shuning uchun chiqimlarni o'rnini qoplash uchun buni oddiy xalqqa sochvoradi. Narx-navolar oshadi, benzin bu avtomatik tarzda butun hamma hayotni sohasiga ta'sir qiladi, hamma joyda narx-navo oshadi. Nega endi 29 yildan beri
Bu narsa yo'lga tushmayapti, iziga tushmayapti. Narx-navolar stabil bo'lmayapti. Dollar narxi, dollarni so'mga nisbati bir sobit bo'lmayapti. Nima uchun? Eslasangiz, ilk so'm chiqqan paytda, adashmasam, 1 so'm 2 dollar mıydı? 1 dollar 2 so'm mıydı? Shunaqa edi. Hozirgi nisbatni ko'ring. Qani bu iqtisodchilar? Qani bu geosiyosatchilar? Nima uchun haligacha biror bir muvaffaqiyat bo'lmadi? Nima uchun ketma-ket yo'qotish, ham iqtisodiy, ham siyosiy, ham boshqa jihatlardan nima uchun yo'qotish ustiga yo'qotish? Dini idora, yo'q, musulmonlar idorasi biror bir marta bu noqobil iqtisodchilarni sabab qilib ko'rsatmadi bugungacha. Siyosiy xatolarini sabab qilib ko'rsatmadi. Yoki konkret bir shaxslarni, yoki konkret bir tashkilotlarni, yoki konkret olingan qarorlarni, yoki qonunlarni, yoki qonun loyihalarini biror bittasini sabab qilib ko'rsatgani yo'q bugungacha. Buni bir necha ehtimoli bor. Bir ehtimoli musulmonlar idorasidagi kishilar na iqtisoddan, na siyosatdan biror bir fikr bildirishga layoqati yo'q. Bu endi ehtimol, men unday deb o'ylamayman. Ikkinchidan, fikr boru lekin bildirishga jur'ati yo'q. Buni ehtimoli ko'proq deb o'ylayman. Ammo jur'at yetmaganidan keyin jur'atni faqat oddiy va umumiyatla hiç bir konkret shaxsga tegmaydigan shaklda gunohlarimiz sabablidir. Gunohlarimiz deganda nimalar gunohlarga kiryapti bu joyda? Ularni kimlar sodir etyapti bu gunohlarni? Va bu gunohlarni musulmonlar idorasidan kim oldini olish yoki bu gunohdan qaytarish uchun sa'y harakat qilyapti? Bularga javob berilishi kerak. Ammo bular albatta aytilmaydi. Umumiyatla gunohlarimiz sabablidir deb qo'ya qolinadi va shun bilan qutulinadi. Mavzuga doir bir narsa aytildi. Musulmonlar idorasi nomidan musulmonlar tilida aytiladigan kalimalar bilan gunohlar sababli deb qo'ya qolinadi. Tamom. Bundan na iqtisodga foyda bor, na dollar oshishiga bir ta'siri bor, na insonlarni bu mavzularni anglashida yoki bir yechim izlashida bir foydasi bor. Umumiyatla, ya'ni gunohlarimiz sababli hamma o'zini gunohkor deb biladi. Shuning uchun na issiq na sovuq bo'ladi degandek. Agar konkret gunohlarimiz sababli deyiladigan qismini oladigan bo'lsak, bevosita mana shu musulmonlar idorasi o'zini olib ko'raylik misolini. Musulmonlar idorasi degan tashkilotni o'zi Qur'onga demaylikda, ular endi Qur'onga desak, Qur'oniylar deydi, mayli endi bunisini qo'ya turaylik. Hadisga zid. Hadisda musulmonlar idorasi degan tashkilot buyurilmagan. Ya'ni bid'at. Tashkilot sifatida bid'at. Dinda yo'q, ya'ni dinga zid tashkilot. Ikkinchidan, mazhablarda ham yo'q. Musulmonlar idorasi degan fatvo yo'q mazhabda. Abu Hanifa bunday fatvo bermagan. Xo'p, endi bular endi qayerdan paydo bo'ldi bunaqa tashkilot? İlk 4 xalifa davrida ham yo'q. Keyingi xalifalar davrida ham yo'q. Ummaviylar davrida ham yo'q, nima davrida ham yo'q, Abbosiylar davrida ham yo'q. Bu Osmonlining oxirgi necha yuzyillarida paydo bo'lgan. Vizantiyani turklar oldi. Konstantinopolni olganidan keyin u joydagi davlat sistemasini nusxa qilib oldilar. Undan tashqari Vizantiyani merosxo'ri va davomchisi bo'lgan Rossiya imperiyasi bor edi. Chunki Konstantinopol pravoslav markazi edi. Musulmonlarning qo'liga o'tgandan keyin ramziy tarzda qoldi. Lekin diniy boshqaruv Rossiyaning qo'liga o'tdi. Yekaterina davrida musulmon hududlarni, musulmon territoriyalarini va diniy ishlarini boshqaruvchi deyilgan bir format
tuzuldu Yekaterina davrida. U yerdagi xalqni oq podshoga bo'ysundirib turishni diniy frazeologiyalar bilan asoslab berish asosiy ishi bu. Xalq ya'ni oq podshoga qarshi chiqmasin. O'ris kofir deb ko'chaga chiqib ularga qarshi isyon ko'tarmasin. Shunday edi. Shu format keyin SR paytida ham revolyutsiyadan keyin ham davom etdi. Keyin SR tarqalgandan keyin ham xuddi shu format davom etyapti. Aslida musulmonlar idorasi deyilgan tashkilotni o'zi dinda yo'q narsa. U yerda ishlayotgan odamlarni o'zlari diniy nuqtai nazardan diniy deganda o'zlarini dini o'sha hadis, mazhab va rivoyatlar dinidan yangidan qaytadan ko'rib chiqish kerak. Ularni o'zi dinga zid, o'zlarini diniga zid. Shunday ekan, bularni bergan biror bir fatvosi bugungacha ishga yaramadi. Biror bir qo'ygan tahlili, masalan, tahlillardan biri mana shu, dollar oshishi gunohlarimiz sababidir. Ehtimol musulmonlar idorasidagilarni gunohlari sabablidir, uni bilolmaymiz. Agar butun O'zbekistondagi musulmonlarni nazarda tutayotgan bo'lsa, bu xato. Musulmonlarga gunohlaring sababli dollar oshishdi deyish bu nihoyatda xato. Konkret shaxslarni aytish kerak. O'zbekistondan milliardlab dollarni o'marib olib ketgan konkret shaxslar bor. Ularga qarshi jinoyat ishlari ochilgan, ularga qarshi jinoyat ishlari tugatilgan. Ularni jinoyatlari isbotlangan. Hatto ularning o'zlari bu jinoyatlarini e'tirof etib tan olgan shaxslar bor. Ana ularni konkret aytish mumkin. Buning uchun dalil bor. Ammo musulmonlarni umumiyatla gunohlari sababli deyish nihoyatda insofsizlik va haddan oshish bo'ladi. Musulmonlar idorasiga hali hech kim unday haq-huquq bergani yo'q. Bütün musulmonlarni gunohkor deb e'lon qilish va ularning gunohi sababli narxlar qimmatlashish yoki dollar oshish kabi oqibatlarga keldi deyish. Konkret jinoyatchilarni, aybdorlarni mabodo biladigan bo'lsa, ularni ochiq aytish kerak. Bunga jasorati bor bo'lsa aytish kerak. Mabodo jasorati yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu mavzularga yaxshisi kirmagani yaxshi. Musulmonlar idorasidagi kishilarga xolis tavsiyam. Na dollar, na narxlar mavzusiga kirmaganinglar ma'qul. Ular yaxshisi, men ularga ikkinchi bir xolis tavsiyam. Oldingi Karimov davrida qancha oddiy musulmonlarni ustidan yozib, tuhmat qilib, turli ayblovlar qo'yib qamatib yuborilgan va u qamatib yuborilgan jinoyat ishlari ko'pchiligi soxtalashtirgan ekanligi ma'lum va u jinoyat ishlari diniy moddalar bilan, diniy ayblovlar bilan ochilgan jinoyat ishlari. Modamiki jinoyat ishlari diniy moddalar bilan ochilgan ekan, u joyda diniy ekspertni xulosasi kerak bo'ladi. Bu jinoyat protsessual ishlarda mana shu shart va zarur. Deylik, bir voyaga yetmagan bir bola yoki bir qiz jinoyat sodir etadigan bo'lsa, u jinoyat ishida yo pedagog yo psixolog o'smirlar bilan ishlaydigan bir ekspertni xulosasi kerak bo'ladi mutlaqo. Shunga o'xshab diniy ayblovlar bilan qamalgan, diniy ayblovlar bilan ochilgan jinoyat ishlarida ham diniy ekspertni xulosasi kerak bo'ladi. Bu aqidada mana bu gaplarni aytgan, mana bu diniy terminlarni qo'llangan, mana bu kiyimda bo'lgan, ko'rinishi bunday bo'lgan, tergovda mana bularni aytgan va hokazo dinga taalluqli ko'p nuqtalar bo'lgani uchun bular bo'yicha diniy ekspert sifatida mana shu musulmonlar idorasi, nima edi boshqa, diniy ishlar qo'mitasi, shunga o'xshagan rasmiy davlatdan maosh olib ishlaydigan diniy faollar ekspert xulosasi berishadi.
O'zbekistonda qamalgan, nohaq qamalgan minglagan musulmonlarni ishida ham mana shu idoralarni ayblov ekspert xulosalari bor. Endi mana shu musulmonlar idorasiga xolis tavsiyam shuki, sizlar ana shu xulosa yozib berib, nohaq qamalgan musulmonlarni uylariga boringlar. Ulardan kechirim so'ranglar. Ularni agar ehtiyoji bor bo'ladigan bo'lsa, ularga o'z hisobingizdan biror bir kompensatsiya demaydi, yordam qilinglar. Yumshoqroq aytib qo'ya qolay. Ehtimol Alloh sizlarni gunohingizlarni kechirar. Ehtimol mana shundan biror bir baraka kirar o'zbek musulmonlarini hayotiga. Mana shundan ajabmas, dollar oshishi sal bo'lsa ham sekinlar. Ajabmas, mana shundan narx qimmatlashishi biroz bo'lsa ham sekinlar. Sizlarni bevosita qo'lingizdan keladigan, sizlarni faoliyat doirangizdan va sizlarga bevosita taalluqli bo'lgan ish mana shu. Mustaqillikdan beri sizlar qilib kelgan ishlar biror bir musulmonni foydasiga bo'lgani yo'q. Ya'ni oddiy xalqni foydasiga bo'lgani yo'q. Bugun ana shu faoliyatingizlarni davom ettiryapsizlar. Dollar oshishi, dollarovi millionerlar var O'zbekistonda, milliarderlar var O'zbekistonda. Ana shularni jinoyatlari sababli, ularni dollar mahinatsiyalari sababli narxlar qimmatlashishi, ulgurji savdo qiluvchi monopolistlarni hirslari ortib ketgani sababli va sun'iy ravishda qimmatlashtirilgani sababli. Buni endi musulmonlar idorasi sifatida gunohlarimiz sababli deb emas, bir hovuch jinoyatchilar sababli deyish kerak va ularni konkret nomlari aytilishi kerak. Agar buni musulmonlarni gunohlari sababli deyiladigan bo'lsa, uning uchun bu musulmonlar idorasi emas, nomini boshqacharoq qilish kerak bo'ladi. To'ylar haqida, to'ylardagi ba'zi sahnalarni yuborishdi. Bular haqida, bu axloqsizliklar haqida biror nima deysanmi deb. Men shuni siz demayman. To'ylar o'sha joydagi to'y qiluvchi va kelgan mehmonlarni puliga, vaqtiga va ularni odob axloqiga bog'liq. Ularni tarbiyalaydigan, ularni to'y o'tkazish qoliplari, andazalari, standartlarini belgilaydigan mahallada puldorlar bor, mansabdorlar bor. Ana shular qanday to'y qiladigan bo'lsa, oddiy xalq shularga ergashadi. Biz avval boshdan aytib kelyapmizki, islom da'vatni asosan puldorlarga va mansabdorlarga yo'naltirgan. Ularni insofga, taqvoga chaqirgan. Ular agar keladigan bo'lsa, oddiy xalq juda oshib-toshib ketganidan bunaqa to'ylar qilmaydi. Ammo afsuski, buni anglashni ko'pchilik istamayapti yoki anglashlikka botina olmayapti. Muhammad alayhissalom o'z davrida butun payg'ambarlar o'z qavmida puldorlarga xitob qilgan. Qur'on oyatlarini o'qib ko'radigan bo'lsangiz, payg'ambarlarga qarshi chiqqanlar mala'u min qavmihi deydi. Mala'u min qavmihi qavmidan eng katta maishatparastlar degani. Qavmidagi maishatparastlarga borib, ey Allohdan qo'rq, to'xta, buni yig'ishtir deb qaytargan. Bugun payg'ambarni vorislarimiz, merosxo'rlarimiz deydigan ulamolar bor bo'ladigan bo'lsa, ular birinchi navbatda puldorlarga va mansabdorlarga borib qo'rqmasdan qaytarish kerak. Agar buni qaytara olmayotgan bo'lsangiz, oddiy xalq hech qachon qaytmaydi. Chunki oddiy xalq o'z ongi bilan, o'z aqli bilan, qadriyatlari bilan bir qaror olib, o'shanga muvofiq harakat qilmaydi. Oddiy xalq deganimiz, olomon deganimiz, bir poda zihniyati bor ularda. Ko'pchilik nima qilayotgan bo'lsa, o'sha tarafga qarab ketaveradi. Ya'ni yurt qatori degan o'lchov bor. Hech kimdan kam emasmiz degan bor va hokazo. Ular aniq konkret qadriyatlar bilan, prinsiplar bilan harakat qilmaydi. Bu to'ylar degan mavzu aynan bizni bugungacha aytib kelayotgan yondashuvimizni yana bir bor real hayotda achinarli, og'riqli tarzda tasdiqlayapti.
barib o'sha boylarni qaytarish kerak. Ammo bizni din voizlarida negadir puldorni qarshisida yoki bir mansabdorni qarshisida na shijoat qoladi, na haqni aytish qoladi, na gunohkorni qaytarish qoladi. Tamoman bir jur'atsiz nusxaga aylanadi. Ana shu jur'at paydo bo'lgandan keyin biror bir o'nglanish bo'lishi mumkin. Mavzuga qaytamiz. Payg'ambarlar o'z qavmida boylar, mansabdorlar va maishatparastlar toifasini borib qaytargani ularga yoqmadi va ular qarshi bo'ldi. Shuning uchun hali aytgandek mala min qavmihi deydi. Ba'zi joyda mutrafina deydi. Mutrafina bu ham o'sha taraf kasalligiga duchor bo'lgan. Bu ham endi maishatparastlikni bir turi. Musrifin nomi bilan keladi. Musrifinni isrofgarchilik deb aytishadi. Aslida isrofgarchilik bizdagi isrofgarchilik emas. Qur'ondagi isrofgarchilik degani isrof degani biroz farqli. Bizdagi isrof nima? O'z pulingni noo'rin keraksiz sovurish. O'z pulingni keraksiz joyga, hojatingdan ortiq narsalarga sarflash. Bu endi isrof deymiz o'zbeklardagi. Qur'ondagi isrof unday emas. Qur'onda buni tabzir deydi. O'z pulini keraksiz ortiqcha joylarga sarflashni tabzir deydi va bundan qaytariladi. Ola tubazir tabzira, tabzir qilma. Dar haqiqat tabzir qiluvchilar shaytonni birodarlaridir deyiladi. Ammo Qur'onda isrof, musrif degan kalimalar o'zini pulini emas, boshqalarni pulini keraksiz narsalarga ishlatish ma'nosida ishlatiladi. Musrifin degani boshqalarning haqqini yeydi, boshqalarning mol dunyosiga ega bo'lib chiqadi, ega bo'ladi va uni istagancha sovuradi. Bugungi byudjet o'maruvchilar masalan shunday. U joydagi pul xalqni puli, xalqni soliqlaridan tushgan pul va bu pulni yilni boshida byudjet, yillik byudjet plani qabul qilingan paytda hammasini o'z o'rni bor. O'sha joyga yetib borishi kerak. Ammo orada kimdir u puldan o'marib qoladigan bo'lsa, bu o'sha boshqalarni, xalqni, ko'pchilikni haqqini yeb keraksiz joyga sarflayotgan bo'ladi. Isrof mana shu. O'zini pulini sarflagan emas, boshqalarni haqqini o'marib uni sarflaydiganlar. Qur'onda o'sha musrifin degani mana shu. Kulu washrabu wala tusrifu. Bu degani yenglar ichinglar va boshqalarning haqqini yemanglar degani. Alloh bunday musriflarni yaxshi ko'rmaydi. Boshqa oyatlarni hammasini birga o'qiydigan bo'lsak, boshqalarning haqqini yemanglar yoki yetimlarning haqqini yemanglar yoki o'zaro mollaringizni, pullaringizni botil yo'llar bilan yemanglar va hokazo. Mana shunday nohaq boshqaning haqqini yeyishdan qaytariladi. Markaziy mavzu mana shu. Buni endi ba'zi joyda haqni botil yo'llar bilan yeyish desa, ba'zi joyda isrof, musrif deydi. Nohaq yeyish umumiy bir kalima bo'ladigan bo'lsa, nohaq yeb noo'rin joylarga sarflash juda oshib-toshib ketgan darajasi bu endi isrof. Boshqaning haqqini yeyish va sarflab sovurish. Dollar oshishi, narxlar oshishi bularni sabablari mana shular. Aslida dollarga bog'liqlik nihoyatda sharmandali holat. Chunki 100 dollar 100 dollarni bosib chiqarilishiga, 100 dollarni 100 dollar bo'lishiga ketgan sarf xarajat 6 sent. O'sha qog'ozni ishlanishi va uni o'sha dollar bosadigan stanokka kirib, bu yoqdan kirib, nariyoqdan tayyor 100 dollar degan kupyura bo'lib chiqquncha ketgan sarf xarajat 6 sent. Ammo ustiga 100 dollar deb yozgandan keyin butun dunyo 100 dollarlik real boyliklarini beradi. Kimdir oltinni beradi, kimdir neftini beradi, kimdir paxtasini beradi. Aslida esa Qur'onda va Muhammad alayhissalomni tarixidan o'rganadigan bo'lsak,
Her bir joyni özü de Alloh taolo berib qo'ygan rizq o'sha joyni xalqiga yetib ortadigan miqdorda bo'ladi. Her bir joydagi berilgan, yaratilgan rizq o'sha joydagi xalq uchun, xalqning ehtiyojlari uchun yetib ortadigan miqdorda bo'ladi. O'zbekistonda qaraydigan bo'lsangiz, hamma narsa ortig'i bilan bor. Molkulchilik Arabistonga yoki Afrikaga o'xshagan cho'lu biyobon emas. Xalqi ham mehnatkash, nihoyatda ishbilarmon. Masalan, o'rislarga o'xshab topganini ichib, dumalab yotadigan xalq emas. Ama negadir yetmayapti. Narx-navo oshib boryapti. Dollar oshib boryapti. So'm qadrsizlanib boryapti. Nima uchun? Qur'onda ana shuni sabablari aytilgan. O'sha joyda berilgan rizqni o'z ehtiyojingizdan ortganini boshqalarga, jamiyatga, muhtojlarga ayirib beradigan bo'lsangiz, ana shunda na qimmatchilik bo'ladi, na krizis bo'ladi, na narx-navoni oshishi bo'ladi. Bizdagi qorakalarni da'vatida shunday bir uslub bor. Biror bir muammo bo'ladigan bo'lsa, biror bir muammo bo'yicha ma'ruza qiladigan bo'lsa, buni aylantirib olib kelib odob axloqqa bog'laydi. Odob axloqqa bog'lagandan keyin negadir ko'proq aybdor, masalan, ayollar bo'ladi. Ular behayo bo'lib ketgan, erlarga itoatsiz bo'lib ketgan va hokazo. Yomonlar ayollar bo'ladi. Va bu uslubi nihoyatda tinglovchiga bir zarda qilgandek, uni ayblab, uni koyiyotganday, u go'yoki bir ayb ish qilib qo'yganday. Mana shu ohangda aytiladi. Bu oldingi o'sha Fozil qori davrida ham shunday edi, hozir ham ko'pchilik ma'ruzalarda shunday. Payg'ambarimiz unday qilmagan. Biror bir oyatni olib ko'radigan bo'lsangiz, musulmonlarga mujdalar beriladi. Yaxshi va'dalar beriladi. Sizlar iymonda sobit turinglar. Sizlarni gunohlaringizni Alloh kechiradi. Sizlar mana bunday qilinglar. Ya'ni bir yaxshilikka chorlash bor. Ana undan keyin dalda berish bor. Atrof fisqu fujur, fahsh va gunohlar to'lib yotgan dunyoda bir hovuch inson iymonga kelgan va uni tarbiyalab yetishtirish uchun Alloh taolo nihoyatda bir mehribon ona o'z go'dagiga qanday g'amxo'rlik qilayotgan bo'lsa, undan ham g'amxo'rroq tarzda muomala qiladi. Payg'ambarimiz uni o'rganganidan keyin atrofidagilarga ham xuddi shunday muomala qilgan. Bu oyatda ham aytiladi. Sen agar qo'pol va dag'al bo'lganingda, atrofingda hech kim qolmasdi, hamma tarqab ketardi. Lekin Alloh taolo seni ularga, ularni senga va sizlarni umuman o'rtaklarda qalbinglarni ulfat qildi, ya'ni bir-biriga yumshatdi iymon ustida. Bizda ana shu narsa yetishmaydi. Va musulmonlarni qadrlash yo'q. Musulmonni musulmon bo'lgani uchun qadrlash yo'q. Kelgan jamoatni ayblash bor. Kelmagan boshqa joydagi jamoatlarni u tamoman kofirga chiqarib yuboradi. Kelgan jamoatga yaxshi gapirib turish bor, chunki kelgan jamoat bir ikki so'm tashab turadi. Ondan tashqari payg'ambarimiz agar biror mavzuda gapiradigan bo'lsa, konkret, aniq tiniq gapiradi. Umumiyatla gunohlar sabablidir degan gaplar bu diniy liderlarni, diniy peshvolarni, payg'ambar vorislari degan shaxslarni yondashuv emas. Iqtisodda nima qilishni konkret yechimlarini olib kelgan payg'ambarlar yoki ijtimoiy muammolarda konkret nima qilish kerakligini yechimlarini olib kelgan va o'sha yechimlarni amalga oshirganidan keyin bu muammo uzil-kesil bartaraf bo'lgan. Bizda endi diniy peshvolarni ma'ruzalardan qaysi muammo hal bo'lyapti? Qaysi muammoga bir yechim topilyapti? Mana ular o'zlari dollar oshishi, narxlar qimmatlashishi debdi. Olaylik mana moliya sohasida qanday konkret bir yechim olib keldi? Dollar oshishi foizga bog'liq. Qaysi musulmonlar idorasini fatvosi bor? Masalan, riba, foiz, bank sistemasi harom ustiga qurilgan degan bormi bunday fatvosi? Narxlar qimmatlashishi sun'iy tarzda qimmatlashtiriladi. Buni sun'iy tarzda qimmatlashtirilmaslikni yo'li mana bunday, bunday, bunday. Bizning mazhabimiz mana shunday yechim
təklif qıladı deyən fatvası var mı, yox mu? Ya ki, o şey maliyyə sisteməsi qayt edəyəm bəlsək. Riba üstüyə qurulayan bank sistemasını oranıya konkret bir yeçim keltirildi mi, yox mu? Bunların burar bitəsi də baş qatırgan niyə bilməyimiz, burar bir yeçim təklif etkən niyə bilməyimiz, burar bir muamma bolsa günahlarımız səbəbli deydi. Burar bir yaxşılık buladığım bolsa rəhbəriyyətimiz şərafatı bilən deydi, buldu. Onlarına indi başqa ayıtıqla digəni, cürəti yetə digəni tapılmadı bugün geçə.